Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Tushlar tabiri kanali. Bugun sizlar bilan tabir qiladigan tushimiz karlik, ya'ni tushda kar bo'lib qolishlik. Tushdagi karlik kambag'allik, yomon ahvol va ishlarning to'xtab qolishiga ishora bo'ladi. Ibn Sirining aytishicha, tushdagi karlik dinning vayron bo'lishi, xafagarchilik, g'am-anduh, ishlarning to'xtab qolishi va murodini hosil bo'lmasligi, ya'ni maqsadiga yetolmaslikka ishora bo'ladi. Yana bir boshqa tabirchilarning aytishicha, tushdagi karlik, benavolik va ishlarning to'xtab qolishiga ishora bo'ladi. Jafar Sodiqning aytishicha, tushdagi karlik 4 narsaga dalil bo'ladi. Kambag'allikka, dinning buzuqligiga, g'am anduhga, ya'ni xafagarchilikka, ishlarning to'xtab qolishi va murod maqsadiga yetolmasligiga ishora bo'ladi. Agar sizning ko'rgan tushingiz bu tabirlarga to'g'ri kelmasa, Telegram botumuz bor. Ushbu botga yozishingiz mumkin yoki bo'lmasa izohlarda savollaringiz bo'lsa qoldiring. Tezda javob berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Video qimasa like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.